Avlanlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin Minoshdil olgan klientimiz bilan ko'rishdik. Dori effekt haqida o'zlaridan biroz so'rasak. 2 oy oldin men Minoshdildan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi, aka? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, men 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz, aka? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli, aka. Tinch bo'linglar. 10 ta qoyilmaqom o'qituvchilar. Bunga ishonging ham kelmaydi. Salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hamma o'qituvchilar ham siz o'ylaganingizdek jahldor hamda zerikarli emas. Hammani maktab chog'larida zeriktirib yuborgan o'qituvchisi bo'lgan. Lekin shunday o'qituvchilar borki, u darsda hamma qatnashadi va hech qachon zeriktirib qo'ymaydi. Sizlarda ham shundaylari bormi? Bu haqda kommentariyada yozib qoldiring. Menda esa bo'lmagan. Bugun men 2 barobar ko'proq havasim keladi. Bugun 10 ta juda ajoyib bo'lgan o'qituvchilar bilan tanishamiz. Birinchi 21 yoshli Gemma Lertz. Buyuk Britaniyaning boshlang'ich maktablaridan birida dars berar edi. Qizaloq model bo'lib ham ishlardi. Maktabga esa tajriba orttirish uchun borgan. Bir haftadan keyin esa internetdagi ochiq-sochiq uchun Gemmani ishdan haydashdi. Bunda o'qituvchi o'quvchilar sonini ko'paytirgan bo'larmidi balki. Ikkinchi Aleksandreva Vera Texas ingliz tilidan dars beradi. U bor yo'g'i 24 yoshda. Lekin u yoshi bo'lishiga qaramay, hamma o'quvchilarni sevgisini qozona oldi. Hatto 13 yoshli o'quvchidan homilador bo'lishga ham ulgurdi. Bolakayning ota-onasi esa bunda yaqinli ayoldan bo'ladigan bo'lajak nabiralar haqida eshitib, hatto xursand ham bo'lishgan. 3. Minskda yashovchi Aksanani internetda Yer shiyordagi eng qaynoq matematika o'qituvchisi deb atashadi. Qizcha kulrang ko'ylakda doska oldida turib, nimalarnidir so'zlayotgan videosi internetda paydo bo'lgan va shu zahoti omma e'tiborini tortgan. Va undan keyin esa uni mashhurligi ortib bormoqda. 4. Amerikalik Patricia Brown. Bir necha yillardan beri Amerika Qo'shma Shtatlarining Atlantidasdagi maktablardan birida dars berib keladi. U juda yaxshi o'qituvchi. U moda olamini ham kuzatib boradi. Ochiq kiyimlar uchun ota-onalar doim uni tanqid qilishadi. Lekin qizcha bunga e'tibor bermasdan o'z o'quvchilari hamda Instagramdagi muxlislarini xursand qilishda davom etmoqda. 5. Gollandiyalik o'qituvchi Debbi Hers. Dars vaqtida part ustiga chiqib olib, yechina boshladi. Kiyim ostida esa inson skeletlari rasmi tushirilgan kostyumi bor edi. Bu noodatiy yo'l bilan Debbi o'z o'quvchilarga anatomiya haqida dars o'tmoqchi bo'ldi. O'qituvchiga bu shunchalik yoqib tushdiki, keyinchalik hatto inson mushaklari va ichki a'zolari rasmi tushirilgan bir necha kostyumlar ham tiktirdi. 6. Floridadagi boshlang'ich sinf o'qituvchisi Melissa Nicholson uy hayvoni sifatida ikkita jajjigina cho'chqachani boqardi. Bu safar u cho'chqachalarni maktabga olib keladi va bolalarga bu cho'chqachalar juda yoqib qoladi va darslarni ajralmas bir qismiga aylandi. Bolalar ularga kiyimlar tikishadi, xatti-harakatlarni o'rganishadi. 7. Bu o'qituvchini esa maktabdagi hamma ayollar yoqtirishgan bo'lishsa kerak. 31 yoshli Benedict Garrett Angliyaning o'rta maktablaridan birida dars beradi. Bo'sh vaqtlarida esa striptiz o'yinchisi va behayo filmlar aktyori sifatida pul ishlab topar edi. O'qituvchini o'z o'quvchilari o'qituvchisi ishtirokidagi videolarni ko'rib qolgach fosh qilishgan. 8. 27 yoshli matematika o'qituvchisi Pierre dunyoning eng maftunkor erkak o'qituvchisi tanlovi g'olibi bo'lgan va Armani modalar uyi bilan shartnoma imzolagan. Mashhurlikka
U o'quvchilar o'qituvchisi suratini internetga joylaganliklardan keyin erishdi. Sizni mehnat o'qituvchingiz bu yigitga o'xshaydimi? 9. Shimoliy Karolinalik ingliz tili o'qituvchisi Bear White o'z o'quvchilari bilan noodatiy usulda salomlashadi. Har bir o'quvchi uchun u har xil bo'lgan harakatlar o'ylab topgan. Bu harakatlarni u salomlashish, doskaga chaqirish, dakki berish uchun qo'llaydi. 10. 24 yoshli Christian Foley bilimlarni o'quvchilarga yetkazishni g'aroyib usulini o'ylab topdi. Zerikarli ma'ruzalar o'rniga u rep aytadi. Dars vaqtida mavzuga oid bir nechta so'zlarni olib, rep ayta boshlaydi. Agarda buni eplay olmasa, o'quvchilari dars vaqtida o'zlari xohlagan narsalarni qilishlari mumkin. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosing. Xayr. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.